Yahyo yuziga kelib tushgan zalvorli mushtdan bir zum ninkib ketdi. Kimsan meni urasan? Fayoza meni sevgani alam qilganmidi? Dedi Yahyo, g'olibona jilmayib o'zini tiklarkan. Sen sevgi nimaligini bilarmiding? Dedi Nurmuhammad yigitga yana mush tushirmoqchi bo'lib. Xotin meniki. Dindan xabaring bo'lsa, birovning xotinini o'ylash ham gunoh. Sen esa, dedi Yahyo ataydan unga tik boqib. Nurmuhammad bir zum bu mal unga g'azabnok boqdi. Ammo gapi rost. Fayoza uni xotini. Xotinni joyi esa erni yonida. Yahyo aka shu gapni aytib menga boqqanda qaltirab ketdim. Balki shunchaki qaragandir. Bilishi mumkin emas. Yo'q, aslo. Akam qani? Dedi Yahyo aka men tomon dadil qadam bosib. Ya senni ukasi sendek benomus bo'lishi mumkin emas. Dedi Nurmuhammad aka uning ortidan. Hali ham u meni akam emas. Ammo u men haqimda qayg'uradi. Sababi juda yaxshi inson. Dedi g'alati jilmayib. To'g'rimi Fayozam? Dedi menga boqib. Ko'zlarim dahshat ila boqdi. Necha yillik azoblar yana qayta jonlandi. Fayoza? Kim ekan u? Balki qamoqda o'lib ketgandir. Dedim alam bilan. Yahyo aka yanada yaqinroq kelib ko'zlarimga boqdi. Sen hamon mening nikohimdasan, azizam. Yahyo. Nurmuhammad aka uni chaqirdi. Nurmuhammad aka, buni olib keting, ko'rishni ham istamayman. Dedim cheksiz nafrat yuragimni tub-tubidan otilib chiqarkan. Yahyo, dedi Billura uni yoniga borib. Sen dadamni ko'rmadingmi? Yahyo jilmayib ohista o'tirdi. Xohlaysanmi onangni topishni? Yahyo aka keting, deya baqirdim. Nurmuhammad aka zarb bilan uni tortdi. Yur bu yoqqa. Qo'yvor meni sotak, o'zingdan qahramon yasama. Shuncha vaqt mard ekansan qayerda eding? U mening xotinim. Yaxshisi xotinimdan uzoq yur. O'tmishda qilinmagan erligi endi esiga tushgan Yahyo akani qilig'iga na kulishni, na yig'lashni bilardim. Sevgilingiz vafo qilmadimi? Bu safar chindan yoqib yuboraman sizni. Dedim qamoqxonadagi xo'rliklar yodga tushib. Sumayya mening muhabbatim emas ekan, Fayoza. Asl muhabbatim sensan. Kechir meni. Yahyo aka bu so'zni chin yurakdan aytgandek hazin jilmaydi. Nurmuhammadni bir siltab qo'lidan chiqdi. Men yana kelaman, Fayozam. Sen esa men bilan ketasan. Dedi Nurmuhammad akaga boqib. Senlar ham ish tugadi. Hovlidagi erkaklarni ham yig'ib ketgan Yahyo akani bu holatini nimaga yo'yishni bilmay, telbadek alamli jilmaydim. Xuddi qarg'ishga o'xshaydi. Meni tinch qo'ymaydigan soya. Sen bola qachon qaytasan endi? Video qo'ng'iroqda onasini yoshli ko'zlarini ko'rib, Nurmuhammadning qalbi o'rtandi. Oyi, boraman. Bir ishni hal qilib olay. Hech qanaqa ishingni bilmayman. Bir qizni boshini bog'lab keldik. Dadangni haq-hurmati rozi bo'lishdi. Bir ham yaxshi oila, dedi onasi to'lqinlanib. Oyi, mendan so'ramay nega taqdirimni hal qilasiz? Dedi tutoqib. So'rasam ko'narmiding? O'sha qizing ham qamalib ketibdi-ku. Yaxshi qiz bo'lsa qamalarmidi? Palagi toza emas edi-da uni. Nurmuhammadni istarali yuzini og'riq qopladi. Oyi, unday demang. U juda yaxshi qiz. Baxtga munosib. Ey, gapirma shuni. Shuncha yil o'tdi. Men tanlagan qizni ko'r. Hijobda, tarbiyali. Men ham nevara ko'ray bo'lam, qayt. Onasi bu safar yig'lab yubordi.
Oyi, yig'lamang. Jonim onam meni, dedi ko'ngli yumshab. Yo'qsa boramiz, dadang aytdi. Shaxsan o'zim borib olib kelaman deb. Nur Muhammad chuqur xursindi. Eh, oyi. Jan, Janna kela sola meni quchdi. Fayoz, kechir meni. Nega? Dedim devorga suyanib. Yahyoni ayamadim. Qanday qilib farzandingdan ayrilganing, chekkan zahmatlaring, u hammasini jim eshitdi. Jan, unga gap ta'sir qilmaydi, dedim xursinib. Ta'sir qilarkan, farzandi nobud bo'lganini eshitib rangi quti o'chib ketdi. Bir tarafdan, agar farzandim tirik bo'lganda mendan kam qiynalmasdi. Yahyo akaga farzand xayf. Sumayya borasida gaplarga ishonmadim. Yahyo aqlli, Sumayya tashlab ketsa indamay o'tiradigan erkak emas. Menga nima? Dedim asablarim taranglashib. Eshitgim kelmayapti u haqida. Yasinga tushib bo'lmadi. Telefoni xizmat doirasidan tashqarida. Agar u Sumayyani topsa, ancha narsa oydinlashardi. Yalt etib boqdim. Sumayyani? Ha. Uni topsa keyin nima bo'ladi? U ham Yahyodek kechirim so'rasa kechiradimi? Yuragimni cheksiz rashk qopladi. Hoy. Jan qo'lini qarsillatdi. U Sumayyani aslo kechirmaydi. Hayoling qayerda? Kun bo'yi asabiy holatda yurdim. Yurak ham dard chekaversa, salga ozorlanadigan bo'lib qolarkan. Ba'zi-ba'zida qattiq sanchiq ham turib turadi. Davosi yo'q dardlar ham aslida aynan mana shu asabiylikdan kelib chiqarkan. Sanchayotgan yuragimni ushlab, kun bo'yi ichi biroz og'rib, tinimsiz hojatxonaga qatnayotgan billuraga nima berishni bilmasdim. Qo'lim oxiri mullakamni raqamini bosdi. Janna o'chiq degandi, balki ishlamas. Lekin biroz o'tib gudob keta boshladi. Yuragim gurs-gurs urardi. Alo. Birdan yengil nafas oldim. Alo, Rumaysa. Mehrli ovozini eshitib yana yig'ladim. Menga nima bo'lyapti? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qizim yaxshimi? Haligi o'zim haqimda aytmoqchi bo'lib til tishladim. Uni ham qiynagim kelmadi. Billurani biroz tobi yo'q. Mullakam kun bo'yi nima berganimni so'radilar. Birma-bir sanadim. Uni oshqozoni bolaligidan nozik. Gazli ichimliklar umuman ichirmaganman. Qanday dori berishni, qanday massaj qilishni astoydil tushuntirarkan, telefonni bag'rimga bosib turgancha xursindim. Tezroq qaytsa-yu bu yerlardan ketsam. Eslab qoldingizmi? Javob bermaganimga yana bir bor chaqirdilar. Faqat bu safar Fayoza degan ovoz keldi. Puk-puk ovozim eshitildimi, o'tinchli ovoz keldi. Yig'lamang, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Meni aytdi deysiz. Kelgusi yili shu kunlarni kulib eslaysiz. Dedilar, oxiri xursiniq eshitildi. Eslaymiz deyishlariga nimadir to'sqinlik qildi shekilli. Yoki bir uxlang, tushda ko'rasiz kelajakni. Kulib yubordim. Nima, men sizga vangamanmi? U yoqdan ham kulgi ovozi eshitildi. Mullaka, tez qaytasiz-a, dedim jiddiy tortib. Albatta, ertaga qaytaman. Uni topdingizmi degim keldi, ammo ichki uyat ustunlik qildi. Dorilarni berib, billurani uxlatgach eshikni qulflamoqchi edim, qo'ng'iroq chalindi. Ekranda Yahyo akaning yuzi ko'rindi. Telefonni ko'tarib, "Nega keldingiz?" dedim. "Och Fayoza, ishon senga ziyonim tegmaydi. Faqat bir narsani so'ramoqchiman." "Kerakmas, Yahyo aka.
Men o'lganman siz uchun. Unday dema gulim meni, dedi yalinchoq ovozda. Bu erkalashlaringizni Sumayyaga qilasiz. U seni tirnog'inga ham arzimaydi yagonam. Nima desam ishonasan menga? Keting, dedim yana o'sha asabiylik tutdi. Uyatsiz, tuhmatchi. Fayozam, ancha o'zgaribsan. Oldin bunday so'zlarni bilmasding. Go'shakni qo'yaman, deya tars etib go'shakni qo'ydim. Yahyo akani qaysarligi tutdi. Eshik tinimsiz jiringlay boshladi. Billura uyg'onib ketmasin deb eshikni majbur ochdim. Nima deysiz? Yahyo aka avvalgidek porim kiyinib olgan, ko'zlari esa g'amli ko'rindi. Ochganing uchun rahmat. Mendan yana nima istaysiz? Dedim asabiylashib. Yahyo aka ichkariroq kirib eshikni yopdi. Bafurcha gaplashib olaylik iltimos. Endimi? Dedim. Yig'lay desam ko'zda yosh yo'q. Bilaman, nima desang ham kam, ammo avval tingla, dedi intijoli boqib. Tinglash uchun yuragim yo'q mening. Siz ko'rib turgan Fayoza oldingi Fayoza emas. Yahyo aka bir zum yuzimga, titrab turgan vujudimga boqdi. Bilasanmi Fayoza, qara ismingni aytishni ham sog'inibman, dedi alamli jilmayib. Seni qadringni bilmadim. Farzandimiz tirik bo'lganda yashardinga? Telbadek jilmaydim. Narkotikka o'rgatmasangiz hayot bo'lardi. Qalbingni qattiq og'ritdimi? Deya qo'limdan tutmoqchi bo'ldi. Siltab tashladim. Sizni Alloh kechirsin. Fayoza, biroz suv olib kel, ichim yonib ketyapti. Qaqqayib turaverdim. Iltimos, dedi o'tinib divanga o'tirarkan. Insof yuzasidan oshxonaga o'tdim. Yahyo tezlik bilan yuvinish xonasiga kirdi. Kerakli narsa qidirdi. Nima bor? Ko'zi tish cho'tkalariga tushdi. Kichigi qizaloqniki bo'lsa kerak. Kattasi Yasinniki. Buchi, pushti rangli Fayozaniki bo'lsa kerak. Tavakkal qilib cho'ntakka urdi. Suvni olib chiqsam, Yahyo aka yuvinish xonasidan chiqdi. Rahmat Fayoza, deya suvni olish asnosida qo'limdan tutdi. Sen akamni sevib qoldingmi?